Ayşe. Bizniki shu bo'yicha uylar solinganda. To'g'ri. Shunga endi agar rasmiy chizilgan bo'lsa, shu bizga o'tgan buyog'iga kompensatsiya hech berasiz. To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi. Rasmiy kiniga bergan necha metrlarni bu to'xtaman necha metr? 3 metr jilasinglar. 3 metr. Mana videoga olyapti bolalar. nima? Do'konlarchi aka. Do'konlar bor ko'cha. Do'konlarga bizning dokumentlarimiz bor. Qizil kitob. UNESKO'ni gapiryapti. Aslida nima UNESKO'ni bilaman. To'xtama UNESKO qanday Nima qilamiz? bo'ladi? Quruq do'konda endi bizning do'kon, meniki do'konlarda. Qizil liniyada turadi. Yo'q, qizil liniyada emas. O'zing chekda turadi, kompensatsiya to'lab beradi. Yer ham beriladi yoki Yerda bo'lib beradi. Endi mana UNESCO to'g'risida gapirilyapti-yu, mana men aytib qo'yay, men jurnalist bo'lib ishlaganman. Tog'imizga bir narsa qila, tog' pul zarobatovich qilish kerak-da. Hech narsa qila olmaymiz. UNESCO to'g'ramiz. Lekin shaharda o'rtasida turistlarni olib kelsak bo'ladi, taqircha chiqarsak bo'ladi, pul ishlasa bo'ladimi? Shu byudjetga bo'ladimi? Hozir UNESCO deb hammamiz bir-birimizni qo'rqitib turamiz. Но самом деле UNESCO bizga nima qilib beryapti, o'rtoqlar? Shuni ham bizga nimasi yo'q. Uka, to'g'ri tushundingda? Bizga unaqa hech interesi yo'q bizga. UNESCO bo'ladimi? Biz самое главное mana jaranimiz qilsa jaranimiz. Biz ham xohlaymiz. Uni o'sishiga, chiroyli bo'lishini xohlaymiz. Lekin просто ko'chada qolishimiz kerak. Yo'q, mana o'shanga o'zi tushdi. Mer o'zi tushdi. O'shanga men tushundim. Shunisi kerak. И вот эти вот ваши работники, пускай bunu aytib Biz qarshi emasmiz. Да, вот amaki aytdi. Biz qarshi emasmiz. Sabab davlatga kerak ekanmi? Davlat kerak ekan. Xo'p, Lekin biz ko'chada qolishimiz kerak. qolishimiz kerak emas. Qanday joy, qanday joy? unaqa demayapti. Ekskavator bordi, mana jumoy odam gapiryapti. odam bormi, yo'qmi meni? Bitta oiladan aytgan mana Odam gapiryapti, to'xtab turinglar, aka gapiryapti. Kompensatsiya. Yer deganga yer deb mana va'dani berdingiz. Rahmat katta. Endi Sho'taki siz kichkina odam emassiz-da. Sizni gapingizga ishonamiz. Aka, va sizga gapingizga ishondik. Xudo xolasa, endi yana siz katta va'dani berdingiz. Sizga katta rahmat. Mana ro'za kuni endi bezovta qilmas ekan. Ha, rahmat. Mana shunisi eng katta baxt bo'ldi. Mana bizni mana Organizatsion ishlarni qilaylik, lekin temet hozir Yo'ldan qancha metr bo'ladi o'shani ham? O'zi 30 metr bo'ladi Navoiy ko'chasi. 22. davlatga kerak ekan olyapti mayli biz rozimiz. Davlat nimalarni to'lab bersa boshqalardan o'lchab Merga eshitdilar endi. hozir boshqalardan o'lchab mana sizga ba'zi yerga 7 metr ham 10 metr bo'lsa 3 metr kirgan bo'lsa yaxshi ekan. 10 yo'q. hokimimizdan o'zini va'dasida turib ish qiladigan bizga qo'shilishib yordam beradi. Rahmat. Rahmat.